Alloh taoloni shay deb atash mumkinligiga ikkita asos mavjud. Bittasi aqli, bittasi naqli. Birinchisi Qur'ondan dalil, naqli dalil. Alloh taolo aytadi: "Laysa ka mithlihi shay'un va huvas samiul basir." Uning mislidek biror shay yo'q. Allohga o'xshagan biror narsa yo'q. U o'ta eshituvchi va o'ta ko'ruvchidir. Qur'ondan dalilimiz bor Allohni shay narsa deyishlikka. Lekin orqasidan darro nima deymiz ekan? Alloh narsa, lekin boshqalarga o'xshamagan narsa. Agar Alloh taoloni shay narsa deb atash mumkin bo'lmaganida o'zidan o'xshashni uning mislidek biror shay yo'qdir deya shay ismi bilan rad qilmagan bo'ladi. Chunki mavjud bo'lmagan, borliqda yo'q bo'lgan narsaga shay narsa degan so'z ishlatib bo'lmaydi. Bir narsa olib keldim deydi. Senga bir narsa olib keldim deganda demak u narsa bor. Narsa degan so'z bor narsaga ishlatilinadi. Modomiki bor narsani narsa deyish mumkin bo'lsa, Alloh taoloning borligi hamma narsalardan ko'ra borroq. Shuning uchun Alloh taoloni shay deb aytamiz. Allohni shay narsa deyish mumkinligiga ikkinchi oyat. Naqli dalil. Astadu billah. Qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillah. Ayting ey Muhammad alayhisalom. Guvohlik bo'yicha qaysi narsa kattaroq? Qaysi narsa guvohlik jihatdan kattaroq? Ayting yana ey Muhammad alayhisalom o'zingiz Alloh deb. Demak Alloh taolo o'zini narsa deyapti bu yerda. Demak Alloh azza va jallaga shay yoki narsa degan so'zni ishlatishligimiz to'g'ri bo'ladi. Endi aqliy dalil. Ikkinchi asos aqliy asos bo'lib shay narsa deyish urfda bir narsani borligini tasdiqlash uchun ishlatiladigan ism. Endi bir odam shu narsa emas degan bo'lsa, bu gapidan arzimagan narsa degan ma'noni maqsad qilmagan bo'lsa, hech narsa degani bir narsani borligini inkor qilish bo'ladi. Shunga ko'ra Alloh taoloni shay deyish, uning borligini tasdiqlash va sifatlarini e'tirof qilish bo'ladi, dedi Imom Maturidiy. Qur'onda hadisda Alloh taologa nisbatan bitta so'z ishlatilgan bo'lsa, o'sha so'z boshqa mavjudotlarga ham ishlatilgan bo'lsa, masalan shay dedi Alloh taolo. Narsa dedi. Narsa degan so'z Allohga ham ishlayapti, maxluqqa ham. Lekin Alloh taoloni narsa deyotgan paytimizda darrov orqasidan boshqa narsalarga o'xshamagan narsa deb qo'yishimiz kerak.